Assalomu alaykum, assalomu alaykum, aziz xolajonlar, onajonlar. Hammanglar so'rab urib, direktimizni to'ldirib tashlagan kofta yubkalarni повтор yana olib keldik. 48 dan 60 размер gacha, opajonlar, olib keldik. Shunaqa chiroyli, солидный bo'lib turadigan kofta yubkamiz 230, 250 sotilgan, bilardinglar. Hozir ushbu kofta yubkamiz hayit скидка si 190 mingdan bo'lib ketdi, opalar. Ketdik, расцветка larni ko'rsatib o'taman. Judayam chiroyli расцветка lar, mana bunaqa фисташка guli, judayam ko'ryapsizlar. Mana yubkalarini ham keng keng, rezinkalari katta katta, siqib ham qo'ymaydi. 48 dan 60 gacha, eslatib o'taman. Mana ko'ryapsizlar, har xil расцветка da kelgan. Balar opa, tez tepada, mana. Judayam chiroyli chiroyli расцветка larda kelgan. Opajonlar, mana eng chiroyli расцветка hozirgi 3D gullarimizdan, mana ko'rsanglar bo'ladi. Yana bunaqa, xullas, расцветка miz mo'l ko'l.